Bir narsa so'rasam, maylimi? Dam olishga chiqmaymizmi? You want to get a coffee? Hozirmi? Yes, now. Sabr qilaman. When I wake up, well I know I'm gonna be. Uning ismi Sadie. Gerçi ahmakgarchilikdek tuyulsa-da u ajoyib inson. U rostdan ham ajoyib. Ko'rasiz. Nimadir demoqchimisan? She goes to them. I bet she isn't even seeing your text. O, ish sayohatiga ko'p chiqyapti. Go to her. Londonga borarkanman. Tushunyapsizmi? Bu buyuk bir romantika. Ha, bu juda ham ajoyib bo'g'ayni. Bir marta ko'rgan qizingni ichidan 8000 chaqiribdan kelibsan. Kamiga suhbatni ham tugatibdi. Yo, suhbatni tugatmadi. Shunchaki ularning orasida chaqiruv rejasi yo'q. Ha, tushunadi. Qayerdaman? Yo, xudoyim, menimcha anglashib olib kelishgan. Meni ochmoq xolos. To'xta, shoshma. Can you walk, Cole? Say to you. Kimsan o'zi? CIA. Gangib qoldim. Mendan soliq xodimini so'rashdi. They asked you about the taxman. Seningcha soliq xodimiga o'xshaymanmi? Yoki senmisan soliq xodimi? Oh my god. Yo, xudoyim. Kelgan kunimdayoq meni o'g'irlashdi. Zo'rlab har xil savollar berishdi. Tosh otib yubordim. You're the one who flew to London. Bu bir romantika edi. Qitadagi barchani oyoqqa turg'az. U menga tiriklayin kerak. This is bigger than you and me. Uni topshirig'ini qafasdagi qo'yishi mumkin bo'lgan notanish borligi hech qayerga kelganmi? Kimsan o'zi? Men uning do'stiman. Do you trust me? Bu hazilmi?